qalbi pok inson va mani ham ko'nglim toza, men ham sevib sevilib yashashga haqqim bor, sevgi muhabbat bilan yashaydigan insonman. Ko'ngli pok inson hammasi shunaqa insonlarga mos va xos qattadir yuribdi mana baxtim ham. Yana men aytini ur ko'rsatib berdi. Men aytdim, "Men toza bo'lsa bo'ldi. Toza o'mi o'zilsan o'sha qalbingsan." A biz endi namoz o'qimaymiz, namoz o'qimaymiz, aroq ham ichamiz, lekin qalbimiz pok. Go'yoki namoz xonlari qalbi musur bo'lib ketgan, qorayib ketgan. Hamma gunohi bula qilganu, bula tozalanaversin, bula tavba qilaversin, u ichib-ichib yurarmishdi, uni qalbi pokim. Sandaqa tozalan. Yana nima emish? O'ranganni ko'pini ko'rding. Nimasini ko'rding? Aytchi. Agar ochiqchasiga gapiradigan bo'lsa, o'rangandichi 5% ga bormaydi fohishasi. Bordir fohishasi. 5% ga bormaydi. Shuning uchun azizlar, sal ichlaringda o't yonsin. Uyg'oninglar bolalar. Qayerga qarab ketyapmiz? Nima qilyapmiz? Kelajak nima bo'layapti? Yosh avlod nima bo'layapti? Bolalarimiz nima qilyapti? Fikri nima? Ongi nima? O'g'lingiz bilan, jiyaningiz bilan, qo'shningiz bilan o'tiring, gaplashing. Yosh bola demang, 7 yashar, 10 yashar, 15 yashar. O'tiring, fikr almashing. Savol so'ring, maqsadini so'ring. Niyating nima? Yashab turgan joyini yaxshi ko'rasanmi? Yo'q, yomon ko'raman. Nimaga yomon ko'rasan degan savol. Haqiqatan ham to'g'ri yomon ko'rayotgandir, balkim noto'g'ri yomon ko'rayotgandir. Yomon ko'rishiga qaysidir ustozi sababdir. Yomon ko'rishiga qaysidir mahalladagi kimdir yomon sababdir. Bilish kerak uni. Hayot ham o'zgarib ketdimi deb aytib beraveradi. Turmushga chiqmagan, balog'atga yetgan qizda agar ayollik rivojlanib ketsa, qattiq latadan tortib baylab qo'yar ekan. Shu ko'ynak kiyganda ko'rinmasin deb. Bugun nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti bizning qizlarimizga? Qani uni otasi yo'qmi? Onasi yo'qmi? Laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim deydi Alloh. Biz insonni juda ham chiroyli shakl shamoyilda chiroyli yaratdik deydi. Alloh bergan chiroyni, Alloh bergan qodiqomatni o'zingni eringa ishlatgin degan narsani bugun nimaga ishlatishyapti? Butun yoshlarda ongini zaharlayapti o'zini qodiqomati bilan, chiroyi bilan. Bu o'ylaydiki, o'zim qo'ldim deb o'ylaydi. Alloh seni urot qilib tug'iltirib qo'yganini nima qilarding shunaqalar? Men inshaalloh internetda ko'radi shular. Orqasini, oldini ishirib olib ko'rsatayotgan ahmoqlar. Qaraysiz o'zbek, qaraysiz musulmon. 100 dollar suyunchi bermoqdi uyimdagilar meni haydab yuborishdi degan. Kiyov bola haydab yubordi. Bola tuqqanimda borib suyunchi degan ekan, borib endi nevara ko'rdilar, qulluq bo'lsin deb u bez gadayda u. Kulturni gaday. Gadaylikda bir kulturni ko'rinishi. Qulluq bo'lsin nevara ko'rsin, turaveradi, so'qimga o'xshab, meni u 100 dollar olib chiqib beradi. Shuni kim chiqargan bo'lsa, mashin qiliqdi-da. Bir eng bir iflos, bir razil, bir johil, eng fosiq odamda mana shu. Bolalarga gadaylikni o'rgatgan. Mana shu o'tirgan erlar, men sizlarga necha marta aytibman, "Voy, borib gapiringlar xotinlarga." Mana shu xotinlarni tagidan kelib chiqyapti. Qo'ygan narsasini, ahvolini qara. 5 ga solamiz, 5 ga solmay o'l. Sandaqa 5 yil to'y qiladigan. Gadaylarning qilig'i mana shu narsa bu. Bo'ldi, 5 yil to'y deb qo'yadi, bo'ldi, hamma yo'qdi. Kelin tomon bechora ezilib oqib tamom bo'lyapti bechora. Jijiga ketayotgan narsani ko'rsangiz, qaynaga kafanlikdan boshqa hamma yo'q bor. Yig'ishtiringlar beshik to'yini. Beshik nima? Beshik bu bolaga hojatxona u. Tushunyapsizlarmi shuni? Aqa-baqa yozilavermasin deb belab qo'yiladi. Shu yerda xotirjam yozilib yotsin deyiladi. Bu bir diniy, bir ilohiylashtiradigan narsa emas bu. Bitta taxtadan ustiga yasaydigan narsa. O'zi asli juda agar bir yo'q biz eplaymiz deydigan bo'lsa, beshikda umuman kerak yo'q. Bu nomi beshik to'y qilib qo'yadi, bolani beshikka belamaydi. Maqsad kelin tomonidan narsa o'ndirish. Shu darajada ta'maga kirib ketdikmi? Suyunchi bermasa kelinni maranli ezadigan bo'lib qoldi o'zi aslida, voy bolalar, mana shu yerda o'tiring. Agar o'g'il bolaman desangiz, agar o'shunaqa qilganlar bo'lsa, agar sen o'zingni o'g'il bolaman deydigan bo'lsang, sen o'shunaqa. Naborot borib, bitta qo'yni yetalab olib borib, 5 millionga olib, 3-400 dollarni qaynatayim bilan ko'rishib, qizingiz menga bola tug'ib berdi, rahmat sizga deb naborot qilish kerak o'zi aslida. Bor tezda suyunchiga borib kel, o'l o'shunaqalar. Pastkashlar.